qonun ustuvorligini ta'minlash va aholining huquqiy manfaatlarini himoya qilish hududlarning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishida muhim ahamiyat kasb etadi. Fuqarolarning huquqiy ongi va madaniyatini yuksaltirishda esa adliya idoralarining alohida o'rni bor. Bugun Adliya vazirligi tizimidagi tashkilotlar nafaqat huquqiy hujjatlar targ'iboti, balki yurtimizda qabul qilinayotgan qonun, qaror hamda farmonlar ijrosini nazorat qilish va bu borada yuzaga kelayotgan kamchiliklarni bartaraf etish ishlarida ham faollik ko'rsatmoqda. O'zbekiston Respublikasi Adliya vaziri o'rinbosari Xudoyor Meliyev tomonidan Surxondaryo viloyati bo'ylab o'tkazilgan amaliy uchrashuvlar davomida ayni jihatlarga alohida e'tibor qaratildi. Voha miqyosida amalga oshirilgan tadbirlar asosan qonunchilik hujjatlari va topshiriqlar ijrosining tashkil etilishi, shuningdek tadbirkorlik, ijtimoiy, nodavlat notijorat tashkilotlar, davlat xizmatlari va yuridik xizmat ko'rsatish sohalarida qilinayotgan ishlar ko'zdan kechirildi. E'tiborlisi, mazkur yo'nalishlarda yuzaga kelayotgan muammo va kamchiliklarni bartaraf etishga yaqindan ko'maklashildi. Adliya vaziri o'rinbosari boshchiligida Termiz shahrida o'tkazilgan dastlabki uchrashuv hududda faoliyat ko'rsatuvchi nodavlat notijorat tashkilotlar ishi bilan yaqindan tanishish hamda ular bilan soha faoliyatini atroflicha muhokama qilishdan boshlandi. Uchrashuv davomida mazkur tashkilotlar faoliyatida yuzaga kelayotgan muammolar va ularning moliyaviy barqarorligini ta'minlash masalalari o'rganilib, hal qilish choralari ko'rildi. Bugungi uchrashuvimiz ham aynan nodavlat notijorat tashkilotlari faoliyatida yuzaga kelayotgan muammolar, ularning yechimlariga bag'ishlangan uchrashuv bo'lib, ko'proq ochiq muloqot tarzida o'tkazildi. Shuning uchun ham bugungi tadbirda asosan o'z tashabbusi bilan tashkil etilgan nodavlat notijorat tashkilotlari ko'proq ishtirok etishmoqda. Ular tomonidan sohaga oid qabul qilinayotgan qonun hujjatlarini takomillashtirishga va faoliyatida yuzaga kelayotgan ayrim byurokratiya va ayrim to'siqlar haqida o'zlari amaliyotda kelib chiqib takliflarini bildirishdi. Biz ularning takliflarini olib qoldik. Buni belgilangan tartibda ko'rib chiqish uchun kiritish uchun. Bundan tashqari ularning faoliyatida yuzaga kelayotgan boshqa muammolari ham bevosita ochiq muloqotda nodavlat tashkilotlar tomonidan aytib o'tildi. Ularni belgilangan tartibda tegishli vakolatli organlar bilan hamkorlikda hal qilish uchun qabul qilib olindi murojaatlari ham. Bugungi uchrashuvni o'tkazishdan asosiy maqsad ham nodavlat notijorat tashkilotlarining faoliyati bilan yaqindan tanishish, ulardagi mavjud muammolarni o'rganish va ularni bartaraf etish, ayniqsa qonunchilik bilan ayrim hollarda ularda bir qiyinchilik tug'dirayotgan qonun hujjatlarini takomillashtirish bo'yicha takliflar ishlab chiqish maqsadida qilindi. Aynan bu uchun ham ularni o'zlaridan takliflar olish asosi biz uchun muhim edi. Bu uchrashuv ayni muddao bo'ldi, chunki ko'plab takliflar o'zlaridan sohaga oid qonunchilikni takomillashtirish yoki faoliyatini bir ayrim turda qo'llab-quvvatlash bo'yicha nodavlat tashkilotlarining takliflarini bildirib o'tildi. Ochiq muloqotda ko'rinyaptiki, asosiy muammosi nodavlat notijorat tashkilotlarini moliyalashtirish bilan bog'liq. Ularni barqaror moliyaviy ta'minlash eng asosiy muammo bo'lib turibdi. Endi bularni bartaraf qilish uchun mana tavsiyalar berildi. Hozir har bir hududlarda tashkil etilgan jamoat fondlari, nodavlat notijorat tashkilotlari va fuqarolik jamiyat boshqa institutlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha jamoat fondining mablag'larini aynan shu dolzarb bularni qiziqtiradigan mavzularda grantlarni ko'proq berish, faqatgina grantlar bilan cheklanib emas, ijtimoiy buyurtmalarni ham shakllantirish orqali ularni qaysidir ma'noda moliyaviy qo'llab-quvvatlash bo'yicha tavsiyalar berildi. Nodavlat notijorat tashkilotlar rahbarlari bilan o'tkazilgan ochiq muloqotlarda ular faoliyati chuqur tahlil qilinib, davlat organlari va tashkilotlarining alohida funksiyalarini nodavlat sektorga o'tkazish haqidagi takliflar ishlab chiqildi. Shuningdek, mutasaddilarga nodavlat notijorat tashkilotlar faoliyatini yanada yaxshilash va ularni qo'llab-quvvatlash choralarini ko'rish yuzasidan zarur ko'rsatmalar ham berildi. Bu tadbirda mana shu nodavlat notijorat tashkilotlari vakillari faol ishtirok etib, o'zlarining takliflari, muammolari va mana shu qonunchilikdagi yaratilayotgan o'zgarishlar haqida barcha yangiliklarni eshitdi. Hamda mana shu viloyat adliya boshqarmasining boshlig'i hamda adliya vazirining o'rinbosari tomonidan o'sha nodavlat notijorat tashkilotlariga yaratilayotgan qonunchilikdagi o'zgarishlar, yangiliklar bo'yicha yaxshi suhbatlar uyushtirildi. Albatta, bu bizning kelajakda faoliyatimizni yanada rivojlantirish uchun bizga juda katta yordam bo'ladi. Albatta, shunaqa tadbirlarni ko'proq bo'lib turishidan biz umidvormiz. Yuridik va jismoniy shaxslarning huquq va erkinliklari davlat organlari hamda tashkilotlar tomonidan buzilganligi to'g'risidagi murojaatlarini xolisona va har tomonlama ko'rib chiqilishini ta'minlash adliya organlari vakolatidagi masalalardan biri sanaladi. Surxondaryo viloyatining Angor tumanida tashkil etilgan sayyor qabulda hududda joylashgan tadbirkorlik subyektlari faoliyatida yuzaga kelayotgan muammolar atroflicha o'rganildi. Tadbirkorlar tomonidan qilingan murojaatlar ro'yxatga olinib, ularni hal etish yuzasidan mutasaddi idoralar rahbarlari bilan hamkorlikda tegishli choralar ko'rildi. Angor tumani yagona dacha binosida Adliya vazirligidan kelgan
xodim bilan uchrashdik. O'zimizning mana Farovon mahallasidagi muammolarni hal qilish uchun kishiga murojaat qildik. Murojaatimizni yozib olib, shuni ijaraga qaratdi. Biz bundan xursandmiz. Kelajakda hal bo'ladi degan umiddamiz. Bundan tashqari mana Angar tumanida joylashgan buyum bozorini 2003-yillari bizlarga kadastr hujjatlari qilib berilgan edi. 2013-yilga kelib shunday o'zgardiki 49% biz uchun, 51% davlat uchun deb ular bizga shunday hujjat qildirib olgan edi. Shu kundan hozirgacha biz do'konni shartnoma asosida ishlab kelyapmiz, lekin biz mulk uchun, yer uchun pul to'lab kelyapmiz. Ijara shartnoma qilingan bo'lsa-yu 49 yilga nima uchun biz to'lashimiz kerak? Murojaat qildik shu masalada. Shuni biz o'zimizning oldin mulkimiz edi shu do'kon. Shuni yana qaytarib o'zimizga mulk qilib, qaytadan kadastr qilib berishini so'rab murojaat qildik. Bu murojaatlarimiz ham yozib olindi. Undan tashqari mana shu yagona dachada turibmiz biz. Oldin banka bor, unga bor, bunga bor dedi. Hozir hamma ishlarimiz shu yerning o'zida hal bo'lyapti. Bu biz aholiga juda qulaylik tomoni bu, nihoyatda. Ishimiz mana shu yerga keladi, bitib ketadi shu yerda. Undan tashqari bitta narsani yana tahlil qildik. Transport kundan kunga, yildan yilga ko'payib boryapti. Shuning texnik ko'rigining to'lovlarini ham shu yerda bo'lsa, undan ham yaxshi bo'lar edi. Shu tahlil bo'ldi, uni ham yozib oldi. Umiddamiz endi kelajakda agar hal bo'lib qolsa, bu ham xalqimiz uchun, shu yerdagi aholi uchun juda qulaylik bo'lib qolar edi. Muloqotlar davomida shuningdek tadbirkorlikka oid qabul qilingan qonun hujjatlari mazmun mohiyati hamda ularga berilayotgan imtiyozlar yuzasidan tushuntirishlar ham berildi. Tegishli davlat organlari hamda tashkilotlar rahbarlariga tadbirkorlik sohasida amalga oshirilayotgan ishlar ko'lami va samaradorligini yanada oshirish choralarini ko'rish bo'yicha zarur tavsiyalar berildi. Ushbu sayyor qabulga Angor tumanidagi tadbirkorlarning murojaatlari tinglandi va ularga huquqiy tushuntirishlar berildi. Tadbirkorlarda qiynaydigan masalalar yuzasidan murojaatlari qabul qilinib, tegishli mutasaddi tashkilotlarga topshiriqlar berildi va murojaatlarda ijro qilish maqsadiga Adliya vazirligi tomonidan kirimga olinib, nazoratga olindi. Hozirgi davr barcha rahbar xodimlardan xalq ichiga kirish, muammolarni aniqlash va ularga yechim topishni taqozo etmoqda. Chunki aholining barcha qatlamlari bilan faol ishlash zamon talabi. Adliya vaziri o'rinbosari boshchiligida Surxondaryo viloyatining Sherobod tumani aholisi bilan o'tkazilgan uchrashuv davomida hudud ahlini qiynab kelayotgan qator muammolar ko'rib chiqildi. Jumladan asosiy e'tibor ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlamini uy-joy bilan ta'minlash, ichki yo'llarni ta'mirlash, ichimlik suvi ta'minoti, oqova suv tizimi, elektr energiyasi hamda gaz ta'minotidagi muammolarga barham berish masalalariga qaratildi. Sayyor qabul davomida shuningdek hududda yashovchi ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan ayollarning ham mavjud muammolari o'rganilib, ularni o'z vaqtida bartaraf etish yuzasidan amaliy choralar ko'rildi. Bundan 2 yil oldin tomorqamdan yo'l ajratilgan edi. Oyoq izi deb olishgan edi, lekin hozir u mashin yo'l bo'ldi. 15 ta daraxtlarim kesilib ketdi. Men bir necha marta hokimiyatga, mahallaga murojaat qildim, lekin natija bo'lmadi. Daraxtlarim ham kesilib ketdi, devor o'rab berish va'dasi va'daligicha qolib ketdi. Adliya vazirligidan mutasaddilar kelgan ekan. Shu masala bo'yicha bu kishilarga murojaat qildim, sayyor qabulga. Murojaatimni yozib olishdi va tez kunlarda ijobiy natija beradi deb va'da berishdi. 8 ta farzandim bor, 3 ta o'quvchim bor. Ularga mahalla pichi yordam bersa degan edi. Shu masalaga ham murojaat qilgan edim va murojaatim nazoratga olindi. Bu masala ham yaqin kunlarda ijobiy natija beradi deb o'ylayman. Jamiyatda huquqiy ong va madaniyatni yuksaltirish maqsadida uchrashuv davomida fuqarolarga yangi qabul qilingan qonun hujjatlarining mazmun mohiyati ham batafsil tushuntirib o'tildi. Davlat xizmatlari agentligi Surxondaryo viloyat boshqarmasi xodimlari ham tadbirda faol ishtirok etishdi. Mutaxassislar tomonidan agentlikning maqsadlari, uning asosiy faoliyati, shu jumladan ko'rsatilayotgan xizmatlar turlari haqida fuqarolarga sodda va tushunarli tilda ma'lumotlar berildi. Sayyor qabul davomida fuqaro sohasiga oid 15 dan ortiq murojaatlar kelib tushdi. Ushbu murojaatlarimiz aksariyati joyida hal qilindi. Vaqt talab qilinganlari esa ijro uchun qabul qilib olindi. Hamda O'zbekiston Respublikasi Davlat xizmatlari agentligi Surxondaryo viloyat boshqarmasi tomonidan sayyor xizmat ko'rsatuvchi avtobus ham xizmat ko'rsatish uchun keldi. Ushbu sayyor xizmat ko'rsatuvchi avtobus fuqarolarning vaqtini tejalishi hamda sarson bo'lib tashkilotma tashkilot yurishini oldini olishga xizmat qildi.
E'tirof etish lozim, bugungi shiddatli davrga hamohang insonlarning ongi va dunyoqarashi ham yuksalmoqda. Shu bilan birga kun tartibiga qo'yilayotgan muammolar ko'lami tobora kengayib, aholi tomonidan davlat tashkilotlariga qilinayotgan murojaatlar saviyasi ham oshib borayotgani tabiiy hol. Qabullarga kelib tushgan murojaatlarning asosiy qismi huquqiy masalalarda bo'ldi. Muammolarning aksariyati shu joyning o'zida hal etilgan bo'lsa, muddat talab etuvchi masalalar yechim yuzasidan huquqiy tushuntirishlar berildi. Sayyor qabulda 48 ta mavjud mahallalardan huquqiy muammolari bo'lgan fuqarolar qatnashdi. Fuqarolardan jami 70 dan ortiq murojaatlar kelib tushdi. Shundan 24 tasi joyiga hal etildi va qolganlari tegish tartibda ish yurituviga olindi. Fuqarolarimizda murojaatlarni hal qilishda barcha davlat tashkilotlaridan vakillar qatnashdi va o'zlarining tegishli yordam ko'rsatilishi bo'yicha ko'rsatmalar berib borildi. Undan tashqari fuqarolarimizga qulay bo'lish uchun 16 ta fuqaromizga davlat xizmatlari sayyor tarzda ko'rsatib o'tildi. Bunda Sherobod tumanidagi mavjud 48 ta mahallalardan fuqarolar o'zini qiziqtirgan muammolari bilan ishtirok etdi. Hozirda yurtimizda qabul qilinayotgan qonun va boshqa huquqiy me'yoriy hujjatlarning mazmun mohiyatini odamlarga yetkazish, fuqarolar bandligini ta'minlash, ayniqsa ularni qiynab kelayotgan muammolarni joyida o'rganish va hal etish borasida adliya organlari alohida jonbozlik ko'rsatmoqda. Albatta, bu kabi tadbirlar chekka hududlarda yashovchi insonlarning yurt kelajagiga bo'lgan ishonchini mustahkamlashi barobarida aholining huquqiy savodxonligini oshirish hamda davlat idoralarining xalqqa yanada yaqin bo'lishini ta'minlashga xizmat qilishi bilan ayniqsa ahamiyatlidir. Rustam Marqulov, Feruz Tursunov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Surxondaryodan.